O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-apreldagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarori qabul qilinib, amaldagi yo'l harakati qoidalariga bir qancha qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi. Yo'l harakati qoidalarining 12-bandi quyidagi o'zgarishlar bilan to'ldirildi. Aholi punktlarida transport vositalarining magnitofon va ovoz chiqaruvchi boshqa apparaturalarni hamda dvigatel shovqinini belgilangan me'yordan baland ovozda qilib foydalanish taqiqlanadi. Hurmatli haydovchilar, yo'llarda sizning harakatlanishingiz boshqa harakat ishtirokchilari hamda fuqarolarni bezovta qilishiga sababchi bo'lmang.